Assalomu alaykum, hurmatli mahorat maktabi kanalimiz tomoshabinlari. Bugun sizlar bilan mavsumbob yana bir bolalar kiyimi kombinezon to'qilishi haqida gaplashamiz. Ushbu kombinezonimiz kapyushonga ega, bolajonlarimizning boshini ham issiq tutish uchun. Undan tashqari oldi qismiga bezak berish maqsadida plankalarimizni platochni uzorda to'qilgan va soch o'rami shaklidagi kasa uzori to'qilgan. Undan tashqari bolajonlarimiz kiyganida juda ham qulay va pamperslar bilan ham bemalol kiydirish mumkin bo'lishi uchun ishtonchamizda oq to'qilgan va oyoq qismi keyinchalik bolalarimiz katta bo'lsa bemalol tushirib qo'ysak yoki bo'lmasam bo'yi past bolalarimizni kiyotganida xalal bermaslik uchun qayirib qo'yish mumkin bo'lgan oyoq qismini pastida uzun rezinka to'qilgan va kiyimimizni yengi ham xuddi shunaqa rezinka yordamida ishlov berilgan. Mana xohlasak bu rezinkamizni qayirib qo'yishimizni yoki bo'lmasam ochib qo'yishimiz ham mumkin. Bu kiyimimizni faqatgina bolalarimizga o'sishi davomida bilamiz kichkina bolajonlar juda ham tez o'sadi. O'sayotganida bolalarimiz kiyimimiz tez kichkina bo'lib qolmasligiga yordam beradi ushbu rezinkalarimizni uzunroq to'qilgani. Endi kiyimni to'qishda bizga nima zarur bo'ldi? Avvalambor Alize Lana Cotton ipidan to'qidik. Kombinezonni to'qishda 3 dona qizil va 7 dona kulrang Alize Lana Cotton ipi kerak bo'ldi. Ipimiz 50 gramda 160 metr uzunlikda bo'lib, tarkibi paxta, jun va akril aralashmasidan iborat. Ushbu tarkibni tanlashimizdan maqsad avvalambor paxta bolalarimiz qizib ketsa ortiqcha namish shimib olish xususiyatiga ega. Jun esa bolalarimiz sovuq kunda sovuqib qolmasligiga yordam beradi. Akril bo'lsa ipimizni, kiyimimizni mustahkamligini oshiradi. Demak, bizga 10 ta Alize Lana Cotton ipi, 3 mm qalinlikdagi spitsalar, albatta Magic Loop usulida to'qish oson bo'lishi uchun 1 metr, 1.20 metr uzunlikdagi spitsalarni tavsiya qilgan bo'lardim tanlab olishingizni. Va 5 dona kiyimimizni rangiga mos holda tanlab olingan yirikroq tugmalar kerak bo'ldi. Endi kiyimimizni aynan to'qilishi haqida gapiradigan bo'lsak, bu Instagram tarmog'idagi yana bir to'quvchi qizimizdan xarid qilingan masterclass asosida to'qilgan kiyimimiz. Avvalambor kapyushonimizni kuliska qismi, mana mana qismdan shnur o'tkaziladi. Men hali shnur o'tkazganim yo'q. Aykord usulida shnur to'qib, kapyushondan o'tkazamiz. Mana kapyushonimizda aykord shnur o'tishi uchun 2 qavatli kuliska to'qilgan. Shuni orasidan mana mana bitta teshigi bor. Hozir yaxshi ko'rinmayapti kichkina bo'lgani uchun. Mana kichkina teshigi bor. Shu teshikdan aykord shnur kiradi va aykord shnur yordamida kapyushonimizni tortib bog'lab qo'yishimiz mumkin bo'ladi sovuq havolarda. Avvalambor kuliska, keyin kapyushonimizni asosiy qismi va keyin boshimizni orqa qismi, bolajonimizni boshini orqa qismi to'qib olinib, keyin bo'ynida sovuq tegmasligi uchun va yaxshi yopilib turishi uchun rezinka to'qilgan. Rezinkamizdan keyin reglan usulida tepadan pastga qarab, xuddi jimpirlarni to'qigandagi tepadan pastga qarab kiyimimizni kengaytirib boriladi. Keyin yengimizni petlalari alohida spitsaga olib qo'yilib, kiyimimizni tana qismi to'qiganimizdan so'ng plankalarimizni tikilib, past qismida og' bilan birga ishtonchalar to'qishi boshlanadi va og'imizni to'qib bo'lingandan so'ng ishtonchalarimizni alohida
to'qib chiqiladi. Endi og'imizda ikkita tarafdan to'qib kelganimizda o'rtasida mana mamitda trikotajni shov deb nomlangan chokdan foydalanilgan, ammo bu chok boshqa usullardan farqli o'laroq bolani badaniga botmaydi va to'qishimizni o'zini imitatsiya qiladi, ya'ni takrorlaydi to'qishimizdagi naqshimizni va juda ham kiyimimizni ko'rinishi chiroyli chiqishiga yordam beradi. Endi ishtonchamizni etagidagi va yengimizni uchidagi rezinkalar haqida gaplashdik. Demak, agar siz ham birgalikda kombinzon to'qishni istasangiz, sizlar bilan birgalikda kombinzonlar to'qishni ham o'rganishimiz mumkin. Bu haqdagi fikr va mulohazalaringizni kommentariylarda kutib qolaman. Agar videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, ma'lumotlarimiz siz uchun foydali va qiziqarli bo'layotgan bo'lsa, layk bosishni unutmang. Fikr va mulohazalaringiz uchun oldindan rahmat. Yana efir orqali ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.